ssalomu alaykum uzra yangiliklari bugun bizda yangiliklarimiz grien yetmish bir va minor versiyasi haqida festa fest restoratori erikka bog'landik pramoy efir qildib pramoy efirda ar berdi minor va grien yetmish birni versiyasi bo'lsa qanday bo'laredi nima fikr bildirasiz minor texnikasi kuchlimi yoki griennikimi deb o'zini fikrini aytib o'tdi va uzbom haqida ozgina gurunglashdik hammaga общий javob berib chiqa qolay baxtiyor yigirma bir nima uchun fac tofastdan snat qildim snat qilingani yo'q kecha ertalab direktimga yozgan ekan aka ma'lum sabablarga uchta odam прямoй efirda uchta odam man nimaga primoy efir qilmayman shunaqa shunaqamana shunaqa narsani yomon ko'ramanda odam ozaysa uhе efir qilgin kelmay qoladi nimaga man efir men o'tiribman hozir bu yerda deysan xudoga shukur unaqa uchta odam bo'lmaydiyu lekin efirga chiqmasligimni sabablaridan bittasi shu katta foyda olish vaqti keldi g'olib komandalarni oldindan toping va katta foyda qiling omadsiz hisobni o'chirib tashlang va qaytadan bizning ssilka orqali ro'yxatdan o'ting va ikki million so'm bonusga ega bo'ling omad sсылкаsi описан bo'ladi o'z omadingizni sinab ko'ring bilasizlar shifokor hozir mana Covid pandemiya hammasi avjiga chiqib ketgan payt shu sababli nima qilolmayman yo'q o'zi oktyabrga suraylik deb so'radi ya'ni suddaanaqa qilveraman вт yozauoraman nima deyotgandim a oktyabrga surayli deb aytdi oktyabrga man o'zimni shaxsiy s ya'ni ellikga ellikd minor r yetmish br nima deysiz shaxsiy fikrniz nazarov bilan кстати shou biznes <coughs> anaqaga <bana crying> qarshi undegroundga <coughs> qarshi да ладно shunaqa ekan shunaqa yangiliklar face to face javobi qiyinni bilishadi nima deydi to'xtab qolgan faqat sport omi anaor va gri <coughs> hamma soha так minor va grin vesusga nima deysiz fikringiz fikringiz a' nima derdi nimadirdi gri yutadi desa kerakda birinchidan midor chiqaolmaydi gri bilan hech qanaqasiga даже o'sha farg'onada oрганизоват qilsak ham chiqolmaydi qaerga qarab po tushunmadim chunki man demoqchi bo'lganim umrida versusga umrida versu sizlar организовать qilmaysizlarda tushunyapsizlarmi sizlar organizovatь qilmaysizlar bo'ladigan bo'lsa man организоват qilamancmanqahiqan u oрганизовать qilamiz degan narsa olindi tushunmadim qayerdanb ham ko' kimdir taklif qildimi e, o'rtada turib beringlar organнизоваt qilib beringlar sizlardan zo'r организоват qilaman man battlega ham chiqqani hech qayedan audio battlga ham ko'rmaganman qayerdadir chiqqanini chiqmagan odam qanaqa qilib face uh, to faceni shunaqa bir obro' e'tibor не то что face to face бй lübo... man agar birorta battlga chiqqan bo'lganimda chiqqan bo'lganimda mana u audio batle misol hech bo'lmasa nima deb o'ylaysizlar mana aytinglarchi yutarmidim yutqizarmidim hmm? yutarmidim yutqizarmidim buni tushunish uchun обязательно batlga qatnashib uni isbotlab qo'yish shart bas Men yutardim Luboyni ham yutardim i hozirgacha hali haliber yutqazmaganman u audio battle'da o'ynashish sizlarga emas xullas men bilan audio battle'da o'ynashish umuman и men bunaqa battle matnlarga qatnashmasligimni sababi nimalar limit birinchi o'rinda 2 minut 3 minut limit mani muzikam 2 minutda boshlanadi o'zi vobshe. kupletga endi mavzuga kirib kelgan paytimda tugadimi mavzu beriladi man manga mavzu yoqmasachi u man boshqachasiga yitarmoqchi bo'lsamchi o'sha opponentni manga mavzu yoqmasachi nima qilish kerak вот tushunyapsizlarmi manga kerak emas bunaqa jinni ketti aud audiobatl degan narsalar man kim bilandir dislashmoqchi bo'lsam dis otaman bo'ldi agar u manga dis sotsa прямо отvetimni qilaman studya bir narsalar manga вahe hech mani tushunmaydiganlar o'tirib olib fikrini bildirib manga kerakmi u narsalar tuvba qildim bo battdham gaga tegmaydigan gaplar grimligini ko'rsatgandi любой joyda agar haqiqat bo'y o ham face to facei shunaqa bir obro' e'tibor не то что face to face qanaqa qilib face to facei qanaqa qilib qatnashmaganu qanaqa qilib qanaqa qilib u agar qatnashib yutib qo'ysa ham o'tiraverasizlar qanaqa qilib bu qanaqa qilib qatnashmagandiyu bu eng qizig'i eng qizig'i qanaqa qilibbir obro' e'tibor не то что fast o fast любой battlda ham grin baribir grinligini ko'rsatganda любой joyda agaro'sha yurakdan от души yondashib настрой to'g'ri bera olsa sh o'nta minor kelsa ham grin manimcha hech qanaqa bir provokatsiya tushundinglara provokatsiya qilyapti provokatsiya provokatsiyaахуй yetib kelishini biladi bu gaplar karoche provokatsiya yuzta minorni ham yutadiyu grin chiqarmaydiyu minor provokatsiya siz g'alaba qozonsa kerak albatta kim zarar ko'radi faqat grin zarar ko'radi xolos bu emas bu gapirayotgan odam zarar ko'rmaydi kim zarar ko'radi opponent zarar ko'radi gapirib qo'yish oson provokatsiyasaxsifikim birinchidan ikkinchidan chiqaman degan odam farg'ona namangan samarqand deb o'tirmaydi sizlaru samarqandda qilamiz buxoroda qilamiz deayotgan kim sizlarmi sizlarmiman просто sizlar demay bu bola вообще не при чем bola manimcha o'tgani deyotgani o'zi ham прекрасно biladi ko'pchilikni vashiga tegib qo'ygan aka aka bo'lsa kerak bu aka g'ashiga teyamanmi boshqa joyiga tegyamanmi man daхуя marta toshkentga borganman и bitta oyog'im toshkentda har ikki kunda uch kunda borib kelishga majburman borib kelaman tushunyapsizmi u toshkentga borib nima u nechchi marta b u sizlarga gapirsa bo'ladi sizlar kelomaysizlar baqa deb gapirsa bo'ladi chunki sizlar hali bir marta ham kelganinglar uchun man дахуя marta borganman bundan keyin borish kerak bo'lsa yana boraman u sizlarda aytsa bo'ladi shunaqa biror marta kelishmagan biror marta cчужой polyda o'tirishmagan lekin o'zini polyasida o'tirib olib dao gapiradi degan fikrni sizlarga gapirsa bo'ladi tushunyapsizmi вот где masala anaqa qilib qo'ygan hozir kelsam mani asqalla urishadi b qo'ysangizchi qo'ysangizchi o' qoaiz am qilish mumkin mani bor manga nechchi marta chiqishgan ham farg'onada mana shu yerda ham deb lekin aytandim agar toshkentda bo'lsa qizig'i yo'q man tanishlarim bor edi farg'onada manga chiqishgan unaqa narsalar qiziqtirmaydi tushunyapsizmi типа qachondir borib qolsam bilib qo'y mani ham buyerda kornilarim bor вaобще qiziq emas vashe qiziq emas u kelganingiz bilan birov sizga yoki sizlarga buyerda tegish niyati ham yo'q u nimada ham aytilgan u haligi bir вызов таshlaganimda aytganman xohlagancha odam olib kelinglar o'zinglarni xavfsizligini ta'minlash uchun чтобы подозрения qilmanglar telefonda voy bitta o'zingki deyapti unaqa короче o'sha kirgelidan kelayotgan bizani mehmonlarni xavfsizligini shaxsan o'zim shaxsan o'zim bo'ynimga olib to o'sha qo'yazlidan проблема yo'q rahmatdim lekin ular kelishmaydi man bilaman bu narsani shunaqa ekan bo'lmaydigan o'xshamaydigan hech qachon amalga oshmaydigan narsaga lekin rbirbu bola рганизовать qilmaydi baribir chunki bo'ladigan bo'lsa bo'ladigan bo'lsa сразу anaqa qilsa bo'lardi man har doim aytganman face to face eshiklari hamma uchun ochiq man даже xeyterlarni ham olib chiqqanman bilasizlar mana o'sha hayterlarga ham imkon berganman bu u bilan nimani isbotlamoqchi bo'lganman ya'ni man xolisman hech kimga yon bosib kimgadir bir man даже hakamlik sistemasini ham olib tashlaganman chunki har xil o'sha tanish bilish bo'libdi sotilibdi boshqa bo'libdi degan shunaqa bir har xil ortiqcha gaplar bo'lmasligi uchun shunaqa narsani olib tashlaganman так devor bilan shuni hamma biladi chunki yo'q sizlar yana o'sha xato fikrni gapiryapsizlar hech qachon mp tri bilan versusni adashtirmanglar u umuman boshqa narsau misol to'g'ri trek tomonlama kuchli bo'lishi mumkin misol birorta reper trek yaxshi ikkita uchta hit trek chiqargan bo'lishi mumkin lekin u versusga chiqqandan keyin versus sizlarga u ovoz yozish studiyasi emas versusga chiqqandan keyin u raqibni ko'rib turadi misoltrekd kelinglar endi ma nialini o'rgatmanglar at umuman boshqa narsa u batle qilol hozir batl karollaridan bittasi uzr aytti yor bilan o'zbon versus qilib qolsa deylikda misol kim tekstini yozib bergan odamygan bo'ladidaman savolni boshqacharoq berardim ikkalov o'zi versus qila oladimi deb so'ragan bo'lardim m agar sizlarni o'rninglarda bo'gand nim eyishadi uda agar bomba bo'ladi agar ikkalasi versus qilsa devor versus versusersu qilolmaydigan batlga chiqa olmaydigan rapper emas. Men aktyor ham teatrdaoam biletini olib boraman <laughs> ataylab ko'rgan <laughs> tanish bilish qilib ana an konfetka deydimi mana misol faqat qayomni kinolarini <laughs> olaylik bo'mayd anaqa noliydi. lekin u misol muqumiy teatrida yoki hamza teatrida zo'r bo'lardi to'g'rimi so farg'ona teatrida samarqand teatrida chiqsa u qila olmaydi u narsani u chunki aktyor emas hozir ikkalov u biza mavzu tugadi shekilli уже agar umumiy oladigan bo'lsa mana talant bo'lishi kerakda biznisavolni qarangar uzb kim u s да htosh bolalar ertaga konkursantlarni eshitib chiqamiz yetmaganiga yana komentlarni ham o'qiymiz a bugunga bo'lsa vaqtim tugadi man ketdim bir duo qilib yuboringlar tezroq primyera chiqsin e biz ham ishlarimizni tezroq yakunlab olaylik yilni yakunlaylik keyingi yilda keyin boshqatdan boshlaylik hamma narsani так tak. так что hammaga omad ko'rishamiz ertaga